To'g'risini aytinglar, qaysi birini olgan bo'lar edilar? Oq tura kiramiz 9000 probeg. Kraskalar top toza 23 yil premier pozitsiya. 4 tum shabaloni bor, propani bor 18.5000. Qora tura kirikimiz 33000 yurgan. Kraskasi toza, propani bor, injektor, o'zun zavod balonlari bor. Bu ham premier 18200. Qaysi biri narxiga arziydi? Nima deysizlar? Bir qator ko'rsatib chiqamiz. Qirilgan, chizilgan umuman joylari yo'q. Qaysi biri narxiga arziydi? Qaysi birini olgan bo'lardilaring? 4 tum shabaloni bor oqimizni. Archa balon, injektor, propani bor, premier faysi, panoramali luklari bor ikkalasida ham. Qolgan yog'i zavod holat. Umuman miyatga joylarga uchib yo'q. Mashinamiz top-toza holatda. Farvona kirgilib turibdi. Bunimiz, bunimizdan panoramali luki bor. Xo'p, 4000 zavodskiy baloni. Xo'p, premier pozitsiya bu ham. 33000 probeg, bu 9000, bu 33000. Bu 18200 ga beriladi. Xo'p, narigimiz oqimiz 18.5 ga beramiz oxiri. Nima deysizlar, qaysi biri to'g'ri keladi? Narxiga arziydi. Kommentariy fikrlarni yozib olinglar. Farg'ona viloyat kirgilib turibdi mashinamiz. Video bilan sinovlarga aloqa chiqarasizlar.